uşasın yana, uşasın yana. Bravo deyişten başka ilacımız yok. Şurada birbirimiz maktamız hekim maktaydı. Kim mi koynini kıtıklayabız bu aşüleler bile? Albatta yoşlarımız ve yoş kottalarımız yem. Şu sevgi kütüptürgen, cüftünü topamayetken yoşlarımız. Topa doğru. Assalamu aleyküm Aziz Sevimli kanalına Aziz Sevimli muhlislere. İlk üçreşu yengi layıkha. Hamilelerga baxt dileymiz. Qolaversa baxtlilarni yana ham baxtli qilish maqsadida bu ko'rsatuv tashkil etildi. Hamilelarga yaxshi to'y qilamiz dedik. Albatta, san'atkorning maqsadi bitta, faqat to'y bo'lsin, yaxshi niyat. Biz ikkalamiz zamonaviy sovchilar bo'lamiz shunda. Albatta. Jamshid, hozir ko'rsatuvimizga ilk ishtirokchilarimizni, yoshlarimizni, yigitimiz va qizimiz taklif qilsak, kelishgan? Albatta. Marhamat bo'lmasam qarsilar bilan bugünkü ilk uçuruşumuz birinci mehmanı Xurshid. Oh! Xurshid! Xurshid, assalamu aleyküm. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Assalamu aleyküm. Hammaga, hurmatli boshlovchilar, sizlarga ham salom. Ve bizni tomosha qilayotgan hamma kuzatuvchilarga ham salom yo'llayman. Ve albatta yonimga o'tiradigan sirli insonga ham salom yo'llayman. Tezroq o'tirib oling. Sizlar bir-biringizni ko'rmasligingiz kerak. Marhamat. Demak, Xurshid bugun baxtli bo'lishga kelgansiz. Albatta. Baxtli bo'lishni xohlaysiz. Hayajonda. Hayajonda. Qarang, sizni bu ko'rsatuvimizni asosiy maqsadi ham shu. Hali siz baxtingizni ko'rganingiz yo'q. Kimligini, ha? Ko'rarmikansiz? Siz o'zingiz imkoniyatlaringizni chiroyli, zo'r, keng qilib tanıştırasız ve albatta öyleyimiz ki baktayı bulasız. Ana endi? Kızımız Madina Xon. Madina çakramız. Madina! Madina, Madina. Dup hayacağım buna. Biz gördük lekin Xurshid. Madina. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Juftliklarimiz bir-biriga mos, bir-biriga o'xshaydi ham. Yoshligingiz esingizga tushib ketdimi? Yoshligim esimga tushmaydi, uylangim kelib ketdi. Yo'q-a. Demak, Xurshid, Madina, xush kelibsizlar va studiyamizga taklif etilgan mehmonlarga ham assalomu alaykum, xush kelibsizlar deymiz. Demak, sizlar bizani yoshlarimizni baxtli bo'lishiga yordam berasizlar. Qo'llab-quvvatlashga kelishgan. Qo'llab-quvvatlaysizlar. Qaysi biri kam, qaysi biri ko'p, hozirgi yoshlarda nima yetishmaydi, nimani gapirsa o'ziga keladi, nimani gapirsa to'xtaydi, o'sha yerda nima deydi, shunaqa iskira chiqmaydi. Ko'proq iskira chiqib ketib qoladi. Jamshid, bilasizmi, uzr, gapingiz bo'ldim. Oldin mana shunaqa onaxonlarimiz nurli bo'lib sovchilikka borishardi. Ammalar. Amma xolalar, ha, bir umr shu garant bo'ladigan odamlar sovchilikka borishardi. Hozir sal zamonaviyroq bo'lgan, bugungi soni hayron bo'lmaysizlar, voy bularga nima bo'pti? Nima ikkitasini chiqarib qo'yib, biz nima qilamiz unda deb hayron bo'lmay turasizlar. Bugun sal zamonaviyroq variantni ko'ramiz yoshlarimiz. Nargiz, demak vaqtimizni behuda o'tkazmaymiz. Demak yoshlarga vaqtni beramiz bir ikkita savollar bilan. Sekin jarayonni boshlaymiz. Demak, xush kelibsiz studiyamizga. Madina, uxlab qolmadingizmi? Yo'q. Demak, marhamat bo'lmasa qanaqa bir savol, sizni nima savol qiziqtiradi? Madinada, Madina tomonidan yoki Madinaga Xurshid tomonidan nima savollar qiziqtiriladi? Marhamat, savollarni berib, bexijolat orada biz ham ikkita savollar berib turaveramiz, Nargiz. Ha, tanishinglar, marhamat. Madina, avvalambor assalomu alaykum. Ismim Xurshid. Yoshim 23'te. Hozirda Toshkent Davlat Transport Universitetining iqtisodiyot fakultetini bitirganman. Va yaqinda 2
2023 yılda vizam çıkardıgan bolsa, İtalya'nın işte Verona şehrindeki Verona Üniversitesi'ne kabuldan o'tganman, lekin vizam çıkışını kutyapman. İnşallah. Vay bunaqa bolaga odamlar qizini olib beradi-yu. Aysa bu ko'rsatuvdan keyin. Bu ko'rsatuvdan keyin. Madina nima deysiz? Verona shahri juda ham chiroyli. Men kelajakda Venetsiyaga, Venetsiyani ko'rish, Venetsiyaga borish bunaqa orzum bor. Va agar nimadir chiqsa, biz kelamiz. Menimcha juda zo'r kompaniya bo'lib, Venetsiyada yuramiz. Qiz rozi. Mana Jamshidjon ko'rib turibsizlar, hozirgi yoshlarimiz juda ham zamonaviy, bemalol o'zlarining hissiyotlarini, nima deydi, javoblarini bemalol ayta olishadi, buni isbotlab berdilar. Qizimiz, lekin Xurshid, bu gapga sal ishonmasligingiz kerak, chunki qizimizni fe'l-atvori manikiga o'xshab ketar ekan. Boshida men ha, zo'r, hammasi yaxshi deyman, keyin boshlanadi. Marhamat, endi savollaringiz bo'lsa, bu bitta sizda emas, butun ayollarda bo'lsa kerak. Ha, bizda bor ayollar. Madina, agarda iloji bo'lsa, qayerdanligingiz va hozirgi kunda qayerda o'qiysiz yoki nima ish qilishingiz haqida aytsangiz, shu narsalar hozircha meni qiziqtirmoqda. Boshlanishi. Madina, boshlashmasdan. Men 22 yoshdaman. Hozircha irrigatsiya universitetida o'qiyapman va ishlayapman. Ishdan keyin yoki o'qishdan keyin men har xil pishiriqlarni tayyorlash yoqtiraman. Masalan, butkalar yoki qayqadir pirog, tort, bunaqa narsalarni yeyish yaxshi ko'rasizmi yoki? Yo, tayyorlash. Tayyorlashni yoqtiraman. Yeyishni ham yoqtiraman. Madina bilan biz ko'rsatuvdan oldinroq ham bir ko'rishuvdik, ha? Shunda nega kech keldingiz desam, men bu jonim hovli sipirtirdilar, xazonlar tushib ketgan ekan, kuz keldi, shunga tez-tez hovlini sipirishim kerak ekan degandi, men hayron bo'ldim. Qanaqa bo'ladi hovli sipirish, Madina? Juda ham zo'r, menga yoqadi. Masalan, vaqtli paytda agar tursam, hovlini sipirish juda zo'r, chunki kak fitness bo'lib. Bu kam bo'ladi sizda? Yo tez-tez bo'lib turadimi shu holat? Tez-tez bo'ladi. Yana bitta narsani aytaman, Nargiz, mana bu yerda bizani muxlislarimiz kelishgan, bizani ayollar, onaxonlar, ammalar, mehmonlarimiz kelishgan. Mana bularga bitta savol bilan murojaat qilaman, Nargiz. Mana hozir Madina yoki bundan tashqari qizlarimiz turmushga chiqadigan payt keldi deyman. Sababi mana sizlar aytinglar, sizlar turmushga chiqqanda plisos bo'lganmi? Qo'limizda yuvganmiz. Qurtganmiz. Kam bo'lganimiz yo'q. Kam bo'lganimiz yo'q. Plisos ishlatganmisiz, plisos? Yo'q, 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 yo'q. Ikki buklanib supurgida supurganmiz. Belingiz yaxshi hozir. Belim yaxshi, Xudoga shukr. Mikrovolnovka, ovqat. Yo'q, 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 yo'q. Qozonlarda isitardik. Bo'lmagan, hamma narsa qo'lda yuvilgan, hamma narsa qo'lda. Madina jon-jon deb turmushga chiqadigan bitta qizmas. Chiqing, qizim, jon-jon deb chiqing. Bolamiz o'qigan. Ana. Chiroyli, aqlli. Ana. Bemalol. Kelajagi bor bola, hammadan ham. Kelajagi bor, o'qigan. O'qigan odam hech qatta xor-zor bo'lmaydi. Ana. Birinchi ko'rsatuvimiz o'zidayoq baxtli bo'lish kerak bular. Baxtli bo'lish kerak. Albatta, to'g'rimi? Ha, albatta. Ko'ryapsizmi, Madina, bo'shashmasdan, hech narsaga qaramasdan texnika zamoni 21 asr, hamma narsa rivojlanib ketgan, to'g'rimi, Nargiz? Xurshidbek shunaqa sharoitlarni qilib turib, keyin uylanaman deyapsiz, to'g'rimi? Shuning uchun Jamshidbek siz tomon. Ha, albatta. Ya'ni kelinimiz tarafda doimo sharoitlar o'zi istagandek bo'ladi, lekin albatta erkaklarimizni ayollar tarafga qo'yadigan talablar ham albatta bo'ladi. Ho'p, ochilasiz. Bu imkoniyatlardan qochmagan, qochmasa bu talablarni o'z vaqtida bajaradigan bo'lsa, erkaklar nega ayollarni urishamiz? Qanaqa talablaringiz bor edi, masalan? Talablar, masalan, Xudo xolosa nasib qilsa, to'y tezlashsa qanchalik? Shuncha tez Italiyaga ketmoqchiman. Qizdan shuni so'ramoqchiman, italyan tili yoki ingliz tilida ozgina bo'lsa ham ravon gapira oladimi? Shuni so'ramoqchiman. Marhamat, Madina. Ingliz tilini bilaman va kelajakda fransuzki yoki İtalya tillarini bilmoqchiman. Xurshidbek, baribir erkak tomonidan bir tomonlama talablar qo'yilavermaydi. Qizimizning qanaqa talablari bor? Qanaqa bo'lsin yigitimiz? Yigit mas'uliyatli bo'lishi kerak. Ozgina dodir bo'lmasligi bo'lishi kerak. Chunki menimcha ozgina erkakli bo'lishi kerak, mas'uliyatli,
e'tibor berish kerak, e'tiborli bo'lish kerak va albatta zamonaviy bo'lish kerak. Zamonaviy chiqib ketgandan xabaringiz bormi bo'lajak yo? Yo'q, hech kim kimga gapiryapsiz. Hazil albatta, jiddiy bo'lib qoldilar-da, Xurshid, shunga. Juda zo'r talablaringiz. Juda yaxshi. Endi siz shunaqangi bo'lishingiz kerakki, Madina, mana hozir devorda orqasida nima borligini uji ko'rishingiz kerak. Ha, devorda orqasidagini ko'radi degan gap juda ham ko'p narsalarni yaxshi tushunadigan ayollarga, qizlarga hozirgi kundagi kerak narsa. Iye Xurshid ham xuddi shunaqa. Asosan ayol kishi unaqa bo'lish shart emas. Erkak kishi pul topadigan ham, uyni boqadigan ham, ayolga qaradigan ham hammasini qiladigan erkak kishi. Erkak kishi ko'proq devorda orqasida nima borligini biladigan inson bo'lish kerak. Hozir ular Italiyada yuribdilar-ku. Keyingi rejalaringiz qanaqa? Kesinmi oldin Italiyadan? Ha. Keyingi rejalarim xudo xohlasa. Ishlasin, ishlasin. Albatta. Soqqa topamiz-da soqqani. Ha, albatta. Ha, o'qiymiz-da bu yog'iga. Albatta. Xudo xohlasa, o'sha Italiyadagi bilamiz, Italiya o'zi dunyo brend, kiyim do'konlar yoki shunaqa brendlarga to'la Italiya. Shunaqangi ish staj tushyaptiki, ya'ni u yerda bilamiz, brend narsa, ya'ni Loro Piano bor. Loro Piano'ni bitta do'konida yaxshigina buxgalterlik bo'yicha ham taklif tushgan. Moda degan joyingiz baribir ayollarga yaqin ekan. Sizning fikringiz qanaqa, Madina? Moda deb ketdi-ya, eshitdingizmi? Modaga juda ham qiziqaman. Menimcha bola ham modaga yoki hajabi ozgina o'ziga qarash kerak. Qaramasachi. Sizda bormi shunaqa did, masalan, o'sha narsalar ranglar mutanosibligini keltirib, kiyintirib, chiroyli qilib? Ozgina ham bilish kerak bu narsalarni, chunki bola o'ziga qarasa, toza yursa, modaga mos kiyimlarni kiysa, bu o'z mas'uliyatini ko'rsatadi baribir. Madinaxon, hozir mana gaplaringizdan sekin tushundim. To'g'ri, u chekinish, lirik chekinish va moda haqida gaplashdik, lekin aslida siz IT yo'nalishimda faoliyat yuritaman dedingiz. Bular o'sha buxgalterlik karra-karra haqida gapiryaptilar. Juda ham mosdirlar aslida. Ha, universitetda buxgalter fakultetida o'qiyapman. Endi ammajonlar, xolajonlar, men endi asosiy savolga ham o'taman. Asosiy savolda bizga artistlarga tegishli savollardan to'yingizga qanaqa artistlar kelsin? Qaysini xohlagan bo'lardingiz? Mana eshitib turibdilar, naboda baxtingiz ochilib ketsa. Botir Zakirov. Botir Zakirov o'tib ketganlar-ku olamdan. Olib kelamizmi? Madina, zo'r san'atkor deyishlar ekansiz. Biz ham yaxshi ko'ramiz uni. Faqat kuyov bolaga sal qiyin bo'lar ekan-da. Endi kuyov bola, mana eshitdingiz, Botir Zokirov olib kela olasizmi borib? Endi Jamshidaga bitta narsa bor-da, o'zi ayollar juda ham hali tilloqlarga to'yida zo'r-zo'r qo'shiqchilar kelishiga, zo'r mashinada yurishiga talabchan bo'ladi. To'g'ri, o'shalarni qilib berish mumkin, lekin Botir Zokirovga hali qurbim yetmaydi. Olib kela olmaysizmi? Yo'q, olib kela olmayman. Nimaga, uzoqdanmi? Ha, uzoq. Borsiz qolib ketasiz-a? Endi Botir Zokirovni eshitaman deb yersiz qolib ketmang. Demak, Botir Zokirov emas, Farruh Zokirov. Farruh Zokirov, ha. Kelibdi, yo, kelibdi. Bilan kirib kelishsa qarang, chiroyliligini. Ha, yaxshi. Yana kimlar? Sevara Nazarxon. Kuyov bola qattiq ishlashingizga to'g'ri keladi. Kuyov bola o'zining artistlarini sanab turibdi. Bu unaqa oddiy artistlar bilan to'y o'tkazirishi xolamayaptilar. Bu Italiyada ko'proq ishlaysiz shekilli. Bir 27 ga kirganda uylanasizlar shekilli. Chunki juda spiska katta halitdan. Farruh Zokirov yozdik, Sevara Nazarxon yozib qo'ying. Salomni kim aytadi? Nasiba Abdullayev. Nasiba Abdullayev salom aytadi. To'yda Nasiba Abdullayeva salom aytish kerak ekan. Orzular yaxshi. Orzular mamlakatida yashar ekan bu qiz. Yetib bo'ladigan. Ilohim, yaxshi, orzusi yaxshi inson yaxshi bo'ladi. Kelajagi ham bo'ladi. Xurshid, siz nima deysiz bu savol nimalarga, javoblarga? Madinaning gaplari orzu, maqsad emas deb o'ylayman. Yo? Yo. Madina bilan endi birinchi marta uchrashib turibmiz, hali bir-birimizni ham ko'rganmiz yo'q. Birinchi navbatda faqat maqsadlarini faqat yuqoridan kelishi. Misol uchun Jamshidaga o'zingiz ham misol uchun o'ylab ko'ring, o'g'il bola uchun juda g'alati tuyuladi. Maqsadni tepadan emas, pastdan qurish kerak. Agar xo'p, qaysi xonandadan qurish kerak? Xonandadan qurmasin. Men mana shunaqa tushunaman. Shuni ko'rsatuvdan keyin yoki kiyimni ko'rishganda shuni kinchalik yoki qanchada vaqt o'tkazgandan keyin mahalliy xonanda ham bo'laveradi deb qoladi. To'g'ri. Yo'q. Buni baxtli bo'lish uchun qo'shiqchilar muhimmi yoki yer muhimmi? Shu narsa qiziqtiryapti meni. Ha, marhamat, bo'lmasam biz ayollar, onaxonlarimizdan ham
yüzlenemiz. Ne madisle? Mikrofon de merhamet. Mesela bu kızım bize arzuları cüde yakışı. Lakin bir külli toy bu. Kanaka artist, kanaka sanatkar keladı. Toyuzu çıraylı otkız verse buldu. Keyingi hayatı çıraylı bulsun. Toy otip getirdi. Karayın, turmuş kurgan ileden keyin. Kelin paşanı, o şey yetuatken insilerini bitirgenleyin keyin. İşletemiz mi, işletmeyemiz mi? Elbette. Misal için, hazır bir günde kızlarını okuyandan ki, turmuşka çıkandan ki, yigitlerimiz köp vaziyetlerde işletmeydi. Ben kanaka karıyımın, kızlarımız diyem, kançadır arzu maksatları var ya, maktabda okuş devam edi. Ve o şey okuşa kirişi üçün neçe tünlap, künlap, kitablarga termülüp, közünü, nurunu ketkisi okuyan. Kere bilsa, kontraktiye kirgen bilsa, otanası onu pulunu kontraktlarına tutulagen. Şimdi, o'shancha orzularga yetishib, diplomni olgandan keyin mana haqqim yo'q deb o'ylayman. Uni o'qishdan qaytarib qo'yish kerak. Faqat qizlar chalamiz, faqat qizlar. Rahmat, rahmat. Semli kanalida semli ko'rsatuvimiz ilk uchrashuv. Sizlarni ham ichingizlarda oramizda mana shunaqa baxtli bo'lishga bir qadam qolgan do'stlarimiz bo'lsa, marhamat studiyamizga taklif etamiz, kelishinglar mumkin, balki keyingi ko'rsatuvda siz chiqishingiz mumkin. Demak, xush kelibsizlar yana bir bor ko'rsatuvimizga. Madina, Xurshid, marhamat o'zingizlarga yana qanaqa qiziqtirgan savollar bo'lsa, bir-biringizga berishingiz mumkin. Savolim yo'q, faqat men ishlamoqchi emasman. Turmush chiqqanimdan keyin qanaqadir o'zimni hobby bilan shug'ullanmoqchiman. Shuning uchun agar ishlamasam, masalan, turmush o'rtog'ingiz ishlamasa, siz qanaqa bu narsa bu tarafga qaraysiz? Hobbingiz nimadan iborat? Agar sir bo'lmasa, hobby nimadan iborat? Men pishirishni yoqtiraman, o'shaning uchun konditor bo'lib yurmoqchiman. Rozimi? Rozi. Hozir xayriyat ko'rsatuv bor ekan, mana ikkita umuman bir-birini bilmaydigan odam kelib, tanishib, men mazza qilgan joyimni aytaman. Boshidan intrigalar ketdi-ketdi, konfliktlar ham bo'ldi, qisqacha kichkinaginada. Madinaga rahmat demoqchiman. Yaxshi qiz ekan. Zamonaviy chiroyli, mana men ko'zimdan qarab turasiz. Zamonaviy, o'ta zamonaviy. Sal cho'chiysiz, gaplashsiz. Lekin qarang qalbini, go'zalligini, oxiriga mazza qilgan joyim siz ham anaqangiz bitta bo'ldi. Men o'zim ishimda ishlamasdan, qiziqishim yana ovqat, yana siz bob, hamma siz uchun deb turgan odam. Uyalibam ketdik-ku, kelamiz. Men o'zi vodiydamanda, Farg'onada, Qo'qon shahridanman. Ay, yashang. Farg'onadamisiz deyapti? Ha, Farg'onadanman. Farg'onaga turmushga chiqamizmi? Bilmayman, ama Farg'onada hech qachon bo'lmasdim. Bormagansiz? Yo'q, bormas. Juda chiroyli Farg'ona. Hali bo'lmaganman Farg'ona shahrida, deyaptilar. Farg'onani Qo'qon shahridan, Qo'qon diqqatidan. O'zidanman Qo'qon shahridan. Yani, qayerda yashaysiz? To'ydan keyin hozirgi kunda Toshkentda Mirzo Ulug'bek tumanida turaman o'zim. O'sha yashaysiz. Keyinchalik arendami yoki bu sizning o'zingiz kvartirangiz? O'zimning kvartiramda turaman, ijarada emas. Xurshid, savollardan savolni o'zidan javobni ham oldingiz. Bizi turmush qurgandan keyin qayerda yashaymiz? Dedi-dedi. Ahamiyat berdinglar shu joyiga? Bu degani uying qani. Ha, uying qani. Bu ham xushyor. Madina, hormayla endi. Demak, hayajonli daqiqalar kelyapti. Hayajonli daqiqalar kelyapti deganimiz sababi ko'rishishga shaylanishimiz kerak. Ko'rishamizmi, ko'rishmaymizmi o'zi? Ko'rishamiz. Tasavvuringlar qanaqa bir-biringlar haqida? Qanaqa u? Bo'y balami, pastmi, semizmi, akanim? Shu yerdan olaylik, mana shu yerdan olaylik. Madina yoki Xurshid? Qaysi biridan boshlaymiz savolni? Madina. Madina, siz qanaqa yigit deb tasavvur qilyapsiz Xurshidni? Go'dali, sariq, oq, qora, ko'k. Bo'y baland va men aytayapman. Ozgina go'dali. Go'dali ro' Jamshid aytmayapsizmi? Bularga qarindosh emas, lekin umuman boshqa bola turibdi bu yerda. Yo, endi qo'qonli bo'lsa bo'ldi dedilar-ku. Xurshidjon, sizning ko'zingiz oldida kim bor? Pardani ortida albatta nima desam bo'ladi. O'ziga qarab yuradigan zamonaviy qizni tasavvur qilyapman birinchi o'rinda. Chunki zamon talab ekan.
Bizi ko'rsatuvni boshidan beri faqat zamonaviy narsalar haqida gapiryapti. Menimcha menga ham bo'yi uzun qiz bo'lsa yaxshi bo'lardi. Menimcha Madinani bo'yi uzun deb hozir pastroq bo'lsa chiqib ketursin-a ochib. Buni qidirmoqchi emasman. Madinani bo'yi baland deb tasavvur qilaman. Unda turinglar-de. Yo, ko'rishmaysiz ekansizlar. Ko'rishmasak. Madina kirib ketaveradi. Chunki Xurshid aytmadi. Kelin bor Madina, sizdan bir ikki qarich baland. Hamma kuyov taraf. Poshinada turadi-da. Yaxshi albatta. Bo'y uzun qiz aql ham uzun bo'ladi dedi-ku. Demak, farzandi ham uzun bo'ladi. Yo, men haqida gapirasizmi? Yo, yo, Xurshid aka-da. Ha. Ketavering. Mayli, bo'y pas bo'lsa. Hazil, hazil, hazil. Yaxshi, o'tirib olamiz. Demak, maestro, asosiy daqiqalar yetib kelyapti. Madina qalay? Siz o'ylagancha, Xurshid siz o'ylagancha, siz tasavvur qilgancha qiz ekanmi? Ha, tasavvurimdagida bor, lekin o'zi bilan gaplashib ko'rish kerak hali yana. Tashqi ko'rinishi siz o'ylagandek bo'ldi. Tashqi ko'rinishi. Lekin aksincha bo'lmadimmi kim Madina? Yo'q, yo'q. Hozir hammasi yaxshi bo'ladi. Bu oyog'ingizdagi bir poyni yechib sal tushing pastga. Iltimos, ha, yetsin ha bitta oyog'ini. Bo'y balandi bordik-ku hali kuyov naxir. Yigitdi. Bitta ko'ray, bo'yini baland degandik-da. Bo'ldi, bitta poyni yetsiz. Xurshid, yaqinroq turing. Yaqinroq turing Xurshid bitta. Bo'y baland. Xurshidni to'g'ri topgan ekan. Yo'q, mayli, mayli. Bo'y, bo'y ish narsani. Yo'q, ancha narsa. Xurshid eplab oladi, xudo xolasa. Bo'y ish narsani hal qilmaydi. Madina, bo'ldi, oyog'ingizni kiyavering. Mayli, xijolat qilmaymiz qiz bolani. Endi aslida rozi rizochilikni olaylik, onaxonlar. Rozi bo'lsa bitta duo qilib qo'yasizlar. Oldin bilinglar, nima gap? Xurshid ko'ngil yurak jiz etdimi? Madina haqida gapiradigan bo'lsam, Madinaning tashqi ko'rinishi, fikrlari, dunyo qarashi albatta o'zimni dunyo qarashlarim kesishmasiga to'g'ri keldi. Talab va ehtiyojlarim kesmasda turibdi. Madina, siz nima deysiz? Yurak jiz etdimi yoki charsillab suvar ko'p ketdimi? Yo'q, jiz bo'lmadi. Jiz bo'lmadimi? Ming bor. Men nima dedim? Birdaniga javob bermaydi-yu qiz bola Madina. Bu qiz hali kelmagan. Meni maqtamoqchi edim. Madina rus tilida ko'proq gapirgan uchun o'zbek tilini qiynalib gapiradi. Bu sekin tushundi, hozir nima deb qo'yganini ham bilmayapti. Sekin-sekin bir keyin tanishamiz ko'rsatuvdan keyin yana bir piyola choy ichib dedingiz, to'g'rimi? Madina, siz aytayotgan yigit akam yana savol beraman. Siz aytayotgan yigit akami yurak jirs etdimi? Ertaga ko'zingiz ko'ryapsizmi mana shu yigitni ham taqdiringizni? Menimcha biz yana gaplashishimiz kerak. Yana bir marta, bir ikki marta agar ko'rishsak, gaplashsak aniqroq bo'lar. Yo, hozircha uji stop emasmi? Yo, yo. Men aytamanki, Xurshid, Madina, mana bu romantik joy sizlarga tashkil qilingan. Mana bu yonimizda, mana studiyamiz ichida yo. Sizlar bemalol qanaqa gapinglar bo'lsa, gaplashib olishingiz mumkin. Mana studiyada gapirilmagan gaplar bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Nima deydilar? Xurshid, Madina, marhamat, bemalol o'tirib gaplashib olishingiz mumkin. Jamshid aka, Nargiz opa, mehmonlar. Albatta, ushbu ko'rsatuvga bizni chaqirib, yordam berganingiz uchun rahmat. Yana joylarni taklif qilganlaringiz juda ham xursandman. Lekin Madinaxonni ko'rib turibman, ozgina hayajoni bor va ozgina gaplarida kelishmovchiliklar bo'ladi. Shu tufayli hayajonga qo'ymaylikda qizimizni. Ko'rsatuvdan keyin bir piyola choy ustida alohida gaplashib olsak. Juda ham yaxshi. Juda zo'r taklif berdingiz. Lekin biz uchun doim qiziq, Madina bilan Xurshid nima bo'ldi ekan deb. Albatta buni natijasini Jamshid keyingi ko'rsatuvlarimizda albatta e'lon qilamiz. Xurshid Madina voqealari davom etar ekan. Keyin ko'rsatuvlarimizda bularni nima bo'lgani, oxiri nima bilan yakunlanganini javobini aytamiz. Xurshid ham yaxshi javob berdi. Unaqa chetlarda o'tib-o'tiladi, o'tirmaylikdi. O'zimiz gaplashib olamiz dedi. Albatta o'zbekona lutf karam bilan kelin poshoni. Demak, to'y bo'ladi. Madinaxonni olib chiqib ketar ekanlar. To'ylar muborak.
Sevimli telekanalda yangi loyiha, ilk uchrashuv. Albatta yoshlarimizni mana bu studiyamizga taklif etamiz va baxtli qilishga harakat qilamiz. Albatta yoshlarimiz nafaqat va 40 yoshgacha bo'lgan barcha yigit-qizlarimizni mana shu ko'rsatuvga taklif qilamiz. O'z juftingizni toping. Va bog'lanish uchun telefon raqamlarimiz ekranlarimizda ko'rsatilgan. Mana bu profil orqali bizam bilan bog'lanishingiz mumkin. Albatta keyin ko'rsatuvda siz yoshlar baxtli bo'larsizlar. Albatta kutib qolamiz.